Shimoliy Tojikistonda Guliston shaharining kanalizatsiya, ya'ni chiqindi quvurlari Sirdaryo sohiliga, aniqrog'i Tojik dengizi suv omboriga quyiladi. Bu holat taqriban chorak asrdan beri davom etib kelmoqda. Sirdaryo sohilida joylashgan shaharda jamoatlari bilan qo'shib hisoblaganda 40 mingdan ortiq odam yashaydi. Guliston sanoat shahri, odamlar asosan ko'p qavatli uylarda yashaydi. Shahar bir kecha kunduzda 5 ming kub suv oladi. Shahar kanalizatsiyasi o'tgan asrning 80-yillarida qurilgan. Oradan 12 yil o'tib kanalizatsiya ishdan qolgan. Mas'ullar nafaqat muammo haqida bilishadi, uning dolzarb va achinarli ekanligini ham tan olishadi. Eng tashvoras haqiqat, eng problema chiqilik shuma gufted, problema ko'nas. Bu haqiqatdan ham tashvishlanarli. Bu muammo eski muammo. Sobiq ittifoq tarqab ketganidan keyin mamlakatda fuqarolar urushi yillari chiqindilar yig'ilib undan yuqoriga tortib tashlaydigan uskuna buzilgan. Kanalizatsiya merad ujat jam yashadi, avja kashida. Degar javob burda me partad. In hozir neyst? Baram qurdagi. Shaharning 3 joyida mavjud edi. Har uchalasi ham ishdan qolgan. Bir kecha kunduzda 5 ming kub suv beriladi shaharga. 1 mingi ketsa ham 4 ming kubi kanalizatsiyaga quyiladi. 4 ta kollektor hammasi shu yerga quyiladi. Boshqa biror yerga ketmaydi. Hamma shahar ham jamlanish. Hamma shahar ham jamlanish. Chorta kollektor kolonnasidan dam jarafta hamishadu. Shahar ekologiya idorasi mas'ullarining aytishicha, atrof muhitni asrash talabotlariga rioya qilinmaganligi uchun mas'ullar, tegishli idora rahbarlari har yili jarimaga tortilib kelinadi. Az soli azoru mesudna udu toyinjonib askor mondeni inshoti parto optozekuni. Guliston shahar suv bilan ta'minlash va kanalizatsiya mintaqasi 1992-yildan beri chiqindi tozalash inshootining ishdan qolishi tufayli ekologiya talabotlarini buzib kelayotganligi sababli ma'muriy javobgarlikka tortilish haqida protokollar tartib berganmiz, deydi suhbatdoshimiz. Har solmo maktub meknin ki amin tashvoras, amin dida baroyito. Har yil biz holat tashvishlanarli deb yuqoriga xat yozamiz. Bu muammoni respublika miqyosida ham hamma biladi. Viloyat raisi Rajabboy Ahmadzoda yangi tayinlanganida 3 yil ichida shu muammoni hal qilish kerak degan edi. Maktubkardagi rais shahar maktubkari jumhuriy va jumhuriy ama bu xabar 2018-yil shaharning sobiq raisi Gulistonning birinchi raqamli muammosi kanalizatsiya ekanligini aytgan edi. Aslida bu daryo sohillarini yuvadigan yana bir necha shahar va tumanlar uchun ham xatarli. Shuningdek, daryoning quyi oqimidagi iste'molchilarga, jumladan O'zbekistonga borayotgan suvning sifati ham alohida o'rganishni talab etadi. Guliston suv xo'jaligi mas'ullarining aytishicha, kanalizatsiyani qayta tiklash uchun shahar byudjetining kuchi yetmaydi. Shuning uchun bu muammoni yuqoriroqda hal etish lozim yoki xalqaro tashkilotlar yordamida. Qismida shudagi. Omada suv hamma aynan topografiya kadagi siyonka shudagi, hamma shudagi hamma tayyor. Faqat ba fikrim mablag' intizor hamma. Mablag' juda shavob. Yagon misol korxonoi xorijiy, organizatsiya xorijiy yoki viloyat va shavob in bartaraf meshavad. Smeta ham qilingan. Mablag'i katta shahar byudjetidan qurib bo'lmaydi. Bu biror xorijiy shirkat yoki xalqaro tashkilot ko'magi bilan amalga oshirilishi mumkin. Og'axon fondidan ham kelib ko'rishdi. Tashvishlanarli, yordam qilamiz deyishdi. Pul muammo. Pul bo'lsa muammo hal qilinadi. Hamin tizor faqat keyin dastgiri mekunad. Fondi og'axon omadi. Hamma aynan rafta surat girift, hamma ravay kard, dastgiri mekunad guftan. Tahlilchilar fikricha, muammo faqat pulda emas, xohish va irodaning yetishmasligida ham. Tojikistonda oxirgi 20-25 yil davomida davlat xazinasi hisobidan katta-katta inshootlar ham qurib bitkazildi. Turli ommaviy tadbir va bayramlar tashkil etish uchun ham ko'plab mablag'lar sarflanadi. Ammo shahar kanalizatsiyasi kabi muammolarga panja orasidan qarab kelinadi. Ozod mas'ul Tojikistondan Amerika ovozi uchun.